Akadan aldın uka uylansa. Öl yırrasın işleken pulları soçma uka. Xotin, romantika qilamiz bu qay bugun? Birinchi kundan emas-ku, sabr. Qachon romantika qilamiz, jona? Romantika qilaylik, xotin. Ertasi kuni. Xotin, amma qilib o'tiranlar, ushla ur. Dadasi men o'rinmayman, qana o'rinmayman? O nima uchun o'rinmaysan, ana akamni xotinni qaragani? Voy, xotin shuncha joyni fursat ko'rdingmi? Yo'q, 10 minut bo'ldi kirganimga. Ey, xotin qachon romantika qilamiz, jonim? O'tdi, o'rbilaylik. O'tdi. Hayman, ichkari kutib turaman xonamizga. Xo'sh. Davay, jonim. Xotin cho'p bir sigir so'g'i. Dadasi sutni so'g'ib qaymog'ini sariyoq qilib keladi. O'zi qildingmi? Hay kir bir romantika chaqirib sariyoq chiqaray. Kechalar spray. Xotin qachon romantika qilamiz? Ey, bo'ldi, charchadim spray. Undan ko'ra erim bilan kino ko'raman. Oh, mehribon menam. Mana qara xotin, tasajjirobingni bir biz ham kirib romantikni kinolardan ko'raylik, jonim. Tavg'lan, donim berishim kerak ola. Shoshilma. Ey, qishloq qizidan ko'ra shahar qiziga uylasam bo'lmaydimi men? O'tdi zekirdim. Dadasi, choy damladim bitta krasmi? Bugun romantika bo'ladim deyvanda xotin. Xotin, trofka qilma. Romantikani ham o'ldirding. Bu uyda sangacha yetib bordimmi? Tezroq uylan, bo'lmasa mana shunaqa boksyor kuning qoladi. Tushunmadim. Na xotkin shu bo'lsa sevgi.